Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 15 iyun kuni Toshkentdan Moskvaga chiqib ketayotgan avtobusimiz xudo xolasa chiqib ketmoqda. Akalar, ukalar, UzAvtotrans davlat tomonidan qo'yilgan avtobus ketadigan kunlarimiz dushanba, seyshanba, payshanba va juma kunlari. Xudo xolasa bemalol kelib O'zbekistonning o'zidan Toshkentdan Abu Saxiy avtovokzaldan ketishingiz mumkin. Ekranda nomer qoldiramiz, bron qilish uchun bemalol telefon qilaverasizlar. Abu Saxiy masjidi yonidagi avtovokzaldan ketmoqda. Bu birinchi reysimiz, xudo xolasa kuniga ikkita reys. Bugun haftaning payshanba kuni, payshanba kungi reysimiz mana shu, xudo xolasa. Hozir sizlarga bir ichki holatlarini ko'rsatamiz. Bir ko'rsatib o'tamiz. Yok, bismillah. Ana, kelar, kelar. Hamma pasajerlarimiz konditsioner ishlab turibdi. Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg yo'nalishidagi avtobuslarimiz. 9-talik o'tirdimi? Peter, 9-talik o'tirdimi hammasi? Shu yerdami? Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Televizorlarimiz ham ishlab turibdi. Bitta, ikkita monitor. Har bitta sideniyada zaryadli ustroyishka. Mana zaryadli ustroyishka. Nech nomer ekan? Toshkentdan o'tirdinglarmi aka? Qozog'istondan emas. Yo, nechi nomer bilan? Xudo xolasa prямой Toshkentdan mana Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobus har bir sidyaning orqasida zaryadli ustroyishka, konditsioner ishlab turibdi. Ko'chada 45 gradus issiq, bizada 16-17 gradus. Xalqimda mazza qilib ketaverasizlar. Mana akalar, o'zim kutib olaman, mana o'zim ekranga chiqyapman. Xudo xolasa kelsanglar o'zimni ko'raverasizlar. Sog'-salomat, Allohga omonat deb qolamiz.